Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Bugun Londonda Qozog'istonning sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyevning nabirasi 29 yoshida vafot etdi. Qozog'istondagi nashrlarning yozishicha, Oysulton Nazarboyevning o'limiga yuragidagi muammo sabab bo'lgan. Oysulton Nazarboyevning o'limi bilan bog'liq boshqa tafsilotlar ochiqlanmayapti. Oysulton Nazarboyev 1990-yilda Nazarboyevning katta qizi Dariga Nazarboyeva va siyosatchi Rohat Aliyev oilasida o'rtancha o'g'il bo'lib tug'ilgan. Qirollik harbiy akademiyasini va Qozog'istondagi universitetning magistratura bosqichini tamomlagan. U Qozog'iston mudofaa vazirligining bosh razvedka boshqarmasida xizmat qilgan. Futbol bilan shug'ullangan hamda Qozog'iston va xorijning bir necha klubida, jumladan Portsmutning yoshlar jamoasida o'ynagan. 2017-yilda Qozog'iston futbol federatsiyasida vitse-prezident lavozimida ishlagan. 26 avgust kuni u 30 yoshga to'lardi. O'tgan yilning oktyabrida u London sudida sudlangan. Bunga Oysulton Nazarboyev narkotik ta'sirida politsiyachilarga qarshilik ko'rsatib, ulardan birining qo'lini tishlab olgani sabab bo'lgandi. Ayblovchining so'zlashicha, Oysulton Nazarboyev 2019-yil 3-iyul kuni London markazidagi mehmonxonalardan birida to'polon ko'targan. Balkonga chiqib, o'zini tashlab yuborish bilan qo'rqitib, qichqira boshlagan. 5-iyul kuni xuddi shu holat London markazidagi boshqa bir yerda xonadonda sodir etilgan. Oqibatda qo'shnilar politsiyani chaqirishgan. Ayblovchi Oysulton Nazarboyev o'zini anchayin tajovuzkor tutgani, o'zini o'ldirish bilan tahdid qilgani, konstable, ya'ni politsiyachiga tashlanib kuch ishlatgani, uning qo'lini tishlab olganini aytgan. Politsiya xodimi javob tariqasida elektroshoker qo'llagan. Shu tariqa Oysulton Nazarboyev insonga va mulkka zarar yetkazganlikda ayblangan. Ayblovchi shuningdek politsiyaga Qozoq hukumati vakillaridan qo'ng'iroq kelib tushgani haqida aytgan. Uning gumonicha vakillar voqeani yopti-yopti qilib, Nazarboyevlar oilasini sharmandagarchilikdan qutqarishga urinishgan, biroq politsiyachilar aloqa o'rnatishga unashmagan. Davlat ayblovchisining aytishicha, Oysulton Nazarboyev kokain iste'mol qilgan, tajovuzkorligi shundan. Grigoriy Makkenli sud e'tiborini oliy nasabli oila nima qilib bo'lsa ham Oysulton Nazarboyevga diplomatik pasport olib berib, Buyuk Britaniyadan chiqib ketishga va javobgarlikdan qutqarib qolishga urinishi mumkinligidan ogohlantirgan va bunga yo'l qo'ymaslikni so'ragan. Oysulton Nazarboyevning advokatining uqtirishicha, uning mijozi Britan qonunlarini o'ta hurmat qiladi. Qochib ketishi, yashirinishi mumkin degan so'zlar uning uchun haqoratdir. Shu boisdan ham advokat suddan Oysulton Nazarboyevni 90 ming funt garov puli evaziga ozodlikka chiqarishni va shu paytgacha yashab turgan xonadoniga qaytishga ruxsat berishini so'ragan. Shu bilan birga u har kuni politsiyaga kelib, hisob berib turish va kechasi uyda tunash majburiyatini olishini bildirgan. Bir e'tiborli jihat, advokat Oysulton Nazarboyevning giyohvandligiga iqror bo'ldi va hozir uning uchun mos keluvchi klinika qidirilayotganini ma'lum qilgan edi. U shartli qamoq jazosiga hukm qilingan. Unga jarima qo'llanib, giyohvandlikdan davolanish majburiyat etib belgilangandi. Oysulton Nazarboyev 2017-yildayoq Facebook'da otasining o'limidan keyin narkotik moddalar qabul qila boshlagani haqida yozgandi. Prezidentning sobiq kuyovi Rohat Aliyev Qozog'istondan Avstriyaga qochib ketgach, rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, qamoqxonada o'z joniga qasd qilgan. Oysulton Nazarboyev 2020-yil fevralda ijtimoiy tarmoqdagi sahifasi orqali Buyuk Britaniyadan siyosiy boshpana berishni so'ragan. Oysulton o'z qarorini Nazarboyevlar oilasi tomonidan o'tkazilayotgan bosim bilan izohlagan. Uning iddao etishicha, Rossiya va Qozog'iston hukumati o'rtasidagi yuqori darajadagi korrupsiya hamda xalqdan o'g'irlangan milliardlab dollar haqida ma'lumotga ega bo'lgan. Oysultonning so'zlariga ko'ra, Nurbank aksiyadori va Nazarboyevning sobiq kuyovi Rohat Aliyev o'ldirilganidan keyin onasi prezidentning to'ng'ich qizi va Senat spikeri Dariga Nazarboyeva biznesmen hamda sobiq qaynotasi Qayrat Bo'ronboyevga qarshi sahna orti urushini boshladi. Hozirgi paytda oila menga har tomonlama tazyiq o'tkazishga harakat qilmoqda va men keskin choralar ko'rishga majbur bo'ldim. Men Buyuk Britaniyadan siyosiy boshpana so'radim, deb yozgan edi u. O'z postida Nazarboyev barcha tafsilotlarni Times gazetasiga intervyuda xabar qilishni rejalashtirganini qo'shimcha qilgan. Shu yilning martida 2
2019 Londonda xatlangan 100 million dollarlik mol-mulklar Dariga Nazarboyeva va uning to'ng'ich o'g'li Nurali Aliyevga tegishli ekani ma'lum bo'ldi. Keyinroq London Oliy sudi jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha milliy agentlikda Rohat Aliyevning ushbu ko'chmas mulklarni sotib olishga aloqador ekanligini isbotlovchi dalillar yo'q deb topdi. Shuningdek, Oysulton Nazarboyev Facebookdagi postlaridan birida Nursulton Nazarboyev uning bobosi emas, balki otasi ekanligini iddao qilgan. Bu xabar odamlarni shoshirib qo'ygan. Oysultonning eksklyuziv nashriga bergan intervyusida u Qozog'istonning birinchi prezidenti bobosi emas, balki otasi ekanligini qayta takrorlagan. Meni doim bobonga tortgansan deyishardi. Keyin ma'lum bo'lishicha, u mening otam ekan. Oysultonning qo'shimcha qilishicha, u shu paytgacha haqiqiy onasi kim ekanligini bilmaydi. Yoshligidan katta qilgan otasi Rohat Aliyev haqida gapirar ekan. Unga nisbatan iliq fikrlarini bildirib o'tgan. Hatto Nursulton Nazarboyev haqida ham. Go'yoki uni asrab olgan onasi Dariga Nazarboyeva haqida esa mutlaqo teskari gapirgan. Oysultonning so'zlariga ko'ra, Dariga kulrang kardinal aynan u tufayli Nazarboyev o'z postidan ketdi. Oysulton onasi va uning odamlaridan juda ham qo'rqishini ta'kidlagan edi. Uning so'zlariga ko'ra, Milliy xavfsizlik qo'mitasi ham onasining sehr jodusiga qarab ish tutadi. Ma'lumot o'rnida shuni keltirib o'tish joizki, Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasining sobiq rahbari Alnur Musayev o'tkazilgan DNK natijalariga ko'ra, Oysulton Nazarboyev Rohat Aliyevning o'g'li ekanligini ta'kidlagandi. Dariga Nazarboyeva elboshi Nursulton Nazarboyevning to'ng'ich qizi hisoblanadi. 2017 yilda Facebookda yozgan postida esa Oysulton Nazarboyev mamlakatda hukumatning oliy eshelonlarini poraxo'rlardan tozalash operatsiyasi ketayotganini aytgan edi. Uning iddao etishicha, jarayonga Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Karim Masimov rahbarlik qilmoqda. Hech qayerda xalq dushmani degan ibora ishlatilmay qo'ygan, ammo bu oliy eshelonning o'g'ri mansabdorlariga nisbatan juda o'rinli deb o'ylayman. Ular bir-biriga emas, aynan xalqqa yomonlik qilayotgani uchun, deya qayd etgan edi davlat rahbarining nevarasi. U Milliy bank raisi Doniyor Akishev va prezident ma'muriyati rahbari Odilbek Jaksibekovlarning qo'l ostida ishlaydiganlar og'ir jinoyatlarni amalga oshirishda gumon qilinayotganiga e'tibor qaratgan. U shuningdek, Qozog'istonda ko'chada ketayotgan har qanday kishi xalqning bor yo'g'ini o'g'irlashda bosh vazirning ijtimoiy taraqqiyot, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari bo'yicha o'rinbosari Imangali Tasmagambitov hamda banker, mamlakatdagi eng badavlat kishi Bulat Utimuratov ishtirok etayotganini bilishini qo'shib qo'ydi. Bunday familiyalar aslida unchalik ko'p ham emas. Shunchaki ular keltirib chiqarayotgan negativ mamlakatni qandaydir qalin bulutlar bilan qoplab olmoqda, deb yozgan edi Oysulton Nazarboyev. Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyevning nevarasi Oysultonning Facebook'dagi postlari muayyan shaxslarning ta'siri ostida yozilgan va bu mamlakatga to'g'ridan-to'g'ri bosim o'tkazish degan edi Axborot va jamiyat taraqqiyoti vaziri Davrin Abayev. Men giyohvandlikka berilgan odamning gaplaridan iqtibos keltirish, u gaplarga asoslanib nimanidir aytish va uni muhokama qilish odobdan emas deb hisoblayman. Ushbu holatda uning ochiqchasiga gapirayotgani emas, balki sog'lig'i bilan bog'liq vaziyat xavotir uyg'otadi. U Facebookda yozgan postlar kimlarningdir ta'sir ostida e'lon qilingan deb hisoblayman, deya ushbu vaziyatga izoh bergan edi. Xabar telekanali efirida Qozog'iston vaziri Abayev Nursulton Nazarboyevning nevarasi giyohvand moddalar iste'mol qilishga mukkasidan ketganini va shu sababli uning bu kabi fikrlarini jiddiy qabul qilishga asos yo'qligini qayd etgan. Hozir sodir bo'layotgan hodisa undan g'araz maqsadlarda foydalanish va mamlakatimizga bosim o'tkazish iflos o'yin degan edi vazir.